Assalomu alaykum YouTube. Biz nishonda dasturini boshladik. Ya'ni biz nishonda dasturimizning yangi mavsumida nishonimizga olingan xonanda Sevdorbek Tohirov bo'ladi. Hozir ularni admini bilan bog'lanamiz. Алло. Алло. Ассалому алейкум. Яхшимисиз? Сумсиз? Рахмат. Севдорбек Тохировни админи боласизми, ага? Ха, админиман, ага. Биз нишонда деган кўрсатувимиз бор эди. Шунга Севдорбек Тохировни биз нишонимизга олгандик. Кўрсатувимиз бор эди. Шунга сиз билан кўришиб гаплашиб олсак бўладими? Майли, кўрсатамиз. Hozir men madaniyat institutida sizlar o'qiydi deb eshitgandim, o'sha yerga kelgandim hozir. Chiqa olasizmi agar? 5 minut. Xo'p, kutaman. Admin chiqdi, kameralar tayyor. Tayyormiz, tayyormiz. Yaxshimi? O'tiring. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Tinchlikmi aka? Ha, rahmat. Ana bir masala bo'yicha chaqirganmiz sizni. Xo'p. Nishonda degan ko'rsatuvimiz bor edi siz. Nishonga shu sizga topshirishdi. Qo'ygan deganda. Gaplashib yurolasizmi? Prank qilmoqchi edim. Prank? Qanaqa nimada qilib yurasan prank? Shu gaplashib yurasiz, endi birorta joyga chaqirishimiz kerakda. Kafega ham, xizmatga ham. Xohlasangiz kvartiraga, yotoqxonaga ham. Chaqirsangiz bo'ladimi? Endi kvartiraga. Kvartiraga bormasa kerak. Choyxonaga ham bilmadim. Xizmat bo'lsa borib beradi. Lekin yotoqxonada olib qolishi mumkin. Gaplashib ko'ringchi. Hozirmi? Alo. Assalomu alaykum. Oshna yaxshimisiz? Yo'lda qilmadimmi? Qayerdasiz? Ha, bugun anaqa yotoqxonada qola olasizmi? Anaqa bir ikkita narsalar ishlardik studiyaga. Ha, mayli. Bo'l birga anaqa qilamiz bo'lmasa. Bo'pti, xo'p, man charchadim. Tez anaqa bo'lib ketadi-da, o'ylayapman. Kunnasi joyida to'xtatishga harakat qilamiz. O'zingiz rol o'ynayverasiz endi. Xafa bo'lmasmikan endi? Tushuntiramiz-da. Anaqa rol o'ynayveraman. Shu nima desam bo'ladi? Qo'rqinchli kino bo'ladi. O'sha kechga deyaptim endi. Yotoqxonaga. Yog'ini borganda tushuntiraman-da bo'lmasa. Mayli. Gaplashamiz. Charchamang. Bo'ldi, gaplashib oldik. O'chirib o'tgan kamera. Sevdor kelyapti, kameralar tayyor tursin. Xo'p, bo'ladi. Камера borligini bolalar bildi bo'lmasin. Yumagansizlar ana yashirib turib turinglar. Nima qildik? Gap boshqasi ham.
qaysilar olasizlar? Ichib bo'lgansizlar aytsizlar. Mana bu. Kimni qorni ochay? Kimning qorni och? Ikkita xodimga keldim. Hamma to'qmaydi endi. Sergas beradimi bu narsa? Yirisa jigarim, aytorini bosaro. Ya kimga? Sergas pul chiqqanmi hech? Ha? Ahrordan pul chiqdi degani bu. Nimaga eri? Kecha qarzsiz berib jigarimiz. 5 pul. Karta ishlab qo'ygan shuna. Sizdan hech qachon qarz olmaganman lekin. Kimdan olasiz? Bilmadim, nima bo'ldi? Ustida ertaga boramiz. Ertaga yozlarni qo'yamiz kerak. Qo'shib kelmaysanmi? Bilmaysanmi dardlarimni, bilmaysanmi? Sezmaysanmi azoblarim, sezmaysanmi? Bilmaysanmi? Boshlaymizmi? Hali bor. Bolalar xonadan chiqib ketsin, keyin boshlaymiz. Bolalarning xabari bormi? Ahrorga hammasi aytilgan. Ish qilib bolalar kulvarmasa bo'ldi. Nima bo'ldi, ovoz kelmayapti-yu? Hozir tekshiramiz. Buni hamma qilib chekib o'tishimiz kerak. Nima bo'lyapti? Bu mana mantiqini nima uchun olding? Nima haqida? Shayton. Chekin.
Jim. Yok yiyecek mi abi? Yavaş yavaş yavaş. Thank you.
yotir. Shundan ziyoram. Jigarim. Yoqmayapti, uxlay, soat 2:30 bo'lyapti uje. Nima qilyapsiz, bilyapsizmi? Yaxshimisiz o'zi? Shu. Bo'ldi, uxlang jigarim, asarim buzilyapti. Hammaga salom. Mana Sevdorni o'ziga keltirib, bugungi ko'rsatuvimizga olib keldik. Taassurotlar qanday bo'ldi, Sevdor? Yaxshi, nafas yetmadim. Muhtasham edi. Ahvolingiz qanday bo'lmoqchisiz? Vaylar deydi. Nima gaplaringiz bor? Kechirim so'rash kerak bo'lsa, so'rab oling. Vaqtdan foydalanar. Endi iltimos qilganim uchun. Kechirim qo'yasiz. Qalay bo'ldi? Birinchi o'tgan narsalar. U o'rtog'im nima o'zgarib qoldi, g'alati bo'lib, yurdi oldimga kelib turjaydi. O'sh yerda o'g'lim dedim, kech bo'ldi. Oxiri qarasam, yomonlashyapti. Qarasam, tepadan narsalar tushib ketyapti. Yet dedim. Keyin shu oxirin tashlanib qoldi. Nima bo'lsa o'ylayotganim ham tushunmadim. O'rtog'iga o'xshaganmi? O'rtog'i bo'lardi nimasi? Bilmadim. Birinchi formalik mazam yo'q, bu qildida keyin yotib yomon tush ko'rdim. Oxiri ustimga tashlanib qoldi. Keyin nima bo'lyapti tushunmadim. Keyin sizlar kirib qoldinglar. Keyin qarasam, nishonni ko'rsatdim. Qo'rqib ketmadingizmi? Endi bo'ladi baribir. Nima bo'layotgan tushundim. O'ldim-ku. Ana ko'rib turibsizlar, tomoshabinlar, Sevdor tirik. Prosta bu prank edi, uyushtirilgan. Sevdor xafa bo'lmasa, endi sovg'alarimiz topshirib qo'yamiz. Sovg'a ham bor. Sovg'a ham bor. Nekam bu? Kerak narsa ekan. Rahmat sovg'alar uchun. Sovg'alar,
boshqalarni ham o'ldirib netib qo'yinglar. Xo'p, sen ko'rsatuvga omad, nishonda ko'rsatuvga omad tilab qolamiz. Yana boshqa san'atkorlar ham bo'ladi deb eshitdim. Ehtiyot bo'lavorasizlar. Nishonga tushib qolsalar, xafa bo'lmang. Siz ham bir kun turamiz. Do'stlar, bizga homiylar kerak. Agar o'zingizni mahsulotingizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, ekraningizda ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.